O'g'lim, senga bir gapim bor edi. Xo'sh ona, nima gapingiz bor? Internetlarda ko'ryapman. Ixlos Travel umra safarlariga jo'natyapti ekan. Meni ham shunga Ramazon oylariga jo'natasanmikin deb niyat qiluvdim. Shunga nima deysan, bolam? Ona, endi umrani o'ylab topdingizmi? Sizni xohishlaringiz tugaydimi o'zi? Hali uni olib kel, hali buni olib kel deysiz. Men kechasi-yu kunduzi ishlayotgan bo'lsam, qaysi biriga yetkazay? Bu yoqda bolalar og'riyapti, bu yoqda xotinni mashmashasi tugamaydi. Uni olib bering dadasi, buni olib bering dadasi deydi. E tushunasizlar meni ham? Qaysi biriga harakat qilishim kerak men? E hamma narsadan to'ydirib yuboryapsizlar. Yashaymanmi men o'zi? Bolam, meni kechir. Orzu qilibman. Afsusdaman, bolam. Oshna, yaxshimisan? Nima kayfiyating yo'q? Uydagi g'alvalar hech tugamaydi dedi oshna. Ko'rmaysanmi? Diqqat olma, hammasi yaxshi bo'ladi. Vaqting bormi? Mobil olamga o'tib kelaylik. Nima qilamiz u yerda? Telefonimni sotib yangilamoqchiman. O'zi oshna yaqinda olding-ku. Yangi bo'lsa telefoning nima qilasan sotib? 16 ni ishlatib ko'rdim. 17 ham ishlataychi. Bo'lmasa uni menga sot. Ozroq yig'ib qo'ygan pulim bor. Ha, xo'p, begonaga ketmasin. Faqat bitta shartim bor. Ichida omonatim bor. Yangi olgunimcha turib tursin. Nima omonat bor oshna? Jannatim onam rasmi bor. Ha, aytgancha. 2 kundan keyin Ramazon. Onamdan qolgan yodgorimni olib opamni umraga ketyapti oshna. Hali buni olib kel deysiz. Men kechasi-yu kunduzi ishlayotgan bo'lsam, qaysi biriga yetkazay? Bu yoqda bolalar og'riyapti, bu yoqda xotinni mashmashasi tugamaydi. Uni olib bering dadasi, buni olib bering dadasi deydi. E tushunasizlar meni ham? Qaysi biriga harakat qilishim kerak men? E hamma narsadan to'ydirib yuboryapsizlar. Yashaymanmi men o'zi? Do'stim, men bor uzr. Men bu telefoningni ololmayman ekan do'stim. Nimaga tinchlikmi? Nima? Puling yetmaydimi? Yo'q do'stim. Men nodon. Bu dunyoda arzimagan matohlar uchun onamni xafa qilib qo'ydim do'stim. Onam bechora umraga boraman deyatuvdi. Men pulim yo'q dedim. Tez kirginda onangni pasportini olgin. Bir joy borib kelamiz. Sinov emas, sinov emas. Seni men qaritdim, ishon. Meni deb oqardi sochlaring ona. Meni deb oqardi sochlaring ona. Bolang bo'lib bir bar darding olmadim. Itoat qilmasdan yig'latdim yana. Bolang bo'lib bir bor darding olmadim. Itoat qilmasdan yig'latdim yana. Kechir, kechir senga azor berib tolmadim. Meni deb oqardi sochlaring ona. Meni deb oqardi sochlaring ona.